Assalomu alaykum aziz do'stlar. Assalomu alaykum bizni kuzatib turgan kuzatuvchilar. Surpriz loyihasi tabriklar agentligi galdagi baxtli xonadonga albatta kechamizni qirolichasi onajonimizni shukrona kunlar bilan tabriklash maqsadida musofir yurtlarda yurgan Abdug'oppor akamiz va qolaversa O'zbekistonda yurgan jamiki kelinlari, qizlari, o'g'illari, hamma-hammalar nomlaridan bugungi albatta kechamizni qirolichasini bugungi shukrona kunlar bilan tabriklaymiz. Azizlar, Pop tumani Zuvutxon shaharchasidamiz. Hozir kiramiz, qay tariqada onajonning ko'ngillarini ko'taramiz, qay tariqada xursand qilamiz, o'zingiz shaxsan guvohlar emas. Bizani kuzatishda davom etinglar. Sizlar uchun har doimgidek xizmatdamiz. Kommentariyani ko'proq yozib turaverasizlar. Ilohim har biringizni xonadoningizda mana shunaqangi baxtli, fayzli kunlar bo'lsin. Borib xizmat qilishdan charchamaysiz, salomat bo'linglar. Dunyoda tengi yo'q, tabarruk inson. Onangday bir uluzat topolmaysan. Onam meni kulib yursin oyoqlaridan. Onam doim kulib yursin oyoqlarida yurib tursin. Yuz yoshlarga kirib yursin baxtimga meni onam. Baxtimga meni onam. Mehribonim onam ma beg'uborim onam ma. Mehribonim onam ma beg'uborim onam ma. Oyoqlarining ostida jannatlar bor onam ma. Oyoqlarining ostida jannatlar bor onam ma. Onam meni kulib yursin oyoqlarida yurib tursin. Oyoqlarida yurib tursin hoji ona bo'lib yursin. Baxtimga meni onam. Baxtimga meni onam. Mening jonu yuragim dunyoda eng keragim. Mening jonu yuragim dunyoda eng keragim. Soraganim tilagim qo'llari duoda tursin hoji ona bo'lib yursin. Soraganim tilagim qo'llari duoda tursin onam meni kulib yursin. Onam otam kulib yursin oyoqlarida yurib tursin hoji ota. Baxtimga meni otam, baxtimga meni onam. Uyum deb olislardan men ro'zg'orim kamlari bitmaydi sira. Yaratganim yolg'iz sendan o'tinchim, men uyga qaytguncha otamni asra, men uyga qaytguncha onamni asra deya bugun albatta onamni tabriklash, farzandlarni o'zlarini arzimas kamtarona rahmatlarini aytish maqsadida bugun surpriz loyihasi tabriklar agentligi bugun sizni baxtli xonadoningizga tashrif buyurishdi. Musofir yurtlarda yurgan albatta Abdug'oppor akamizning nomlaridan va qizingizning nomlaridan va yoningizda turgan o'g'illaringiz, kelinlaringiz, nabiralar, hamma-hammalar nomlaridan bugungi shukrona kunlar bilan tabriklaymiz. Otam bilan birgalikda qo'sha qaringlar. Ilohim kelar shu vaqtlarga hoji ota maqomlariga, hoji ona unvonlariga sazovor bo'lganingizda ana shu baxtli kunlaringizda hoji to'ylaringizda kelib xizmatlaringizni qilish nasib qilsin. Mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyodagi tabarruk inson dadajon, ayajon sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. O'z dardimga o'ralgan dunyo, tashvishlardan yaralgan dunyo. Aytolmadim shu so'zni goho, dadajon, onajon sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Biringiz davlatim, biringiz jannatim. Tugamas sizlar uchun aytilar rahmatim. Bizlar uchun har onda quvonchda yuringda. 80-u 90-da yasharib yuringda. Bu dunyoda topganim nima? Arzimaydi o'zingizdan dada. Quvvat olib yashayman faqat sizni aytgan so'zingizdan dada. Tog'dan tushmas qor bo'ling dada. Baxtimizga bor bo'ling dada. G'ururim siz, ishonganim siz. Go'zal onam uchun sog' bo'ling dada. Yana bitta qatla. Keling aka, keling.
endi akajonim keling. Bugun albatta otajonni, onajonni tabriklab jamiki oilasizlar, kelinlar, qizlar, uzoqroq yillar yurgan akalar nomlaridan bemalol bugun otamni, onamni tabriklab qo'yishingiz mumkin. Marhamat. Qo'rqaman aka. Tug'ilgan kunlar bilan tabriklab qo'ysangiz bo'ldi. Sizni yaxshi ko'raman deb qo'ying bo'ldi. Sizni yaxshi ko'raman deb qo'ying onajon. Sözü tebrikler için albatta mana shu xonadonni ustuni bo'lgan otajonimga so'z bermoqchiman. Murabbiy sayt tarixida olamni tabriklar kunlar yozgisi sevgi sog'lig'i. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Umringiz o'z onamni tabriklab qo'ying. Bizga kelsin. Yuzga kelsin bu ayol. Bolani baxtiga sog' bo'ling. Sog' salomat bo'ling. Umringiz o'zsin. Hozir aytilgan qo'shiqim shaxsan otajonimiz uchun jamiki farzandlaringiz nomlarida qabul bo'lasiz. Qaddi tik bir qoyaman. Men badavlat bo'laman. Dadamning soyasida. Ravon umr yo'llarim. Dadamni sayesinde yürütmen davranmışsın. Dadamni sayesinde. Şimdi misafir yurtlarda yürüyen Abdülhabar Hakem'in namlardan sorarken iltimas diyen koşullar var. Ara şu koşulda hazır. Sizler gayet benim. Sor. Kitayı dostlar misafirden. Dada canım sağındım. Ketey düzler ey misafirden, ana canım sağındım. Farzandım deyip kulga olgen, adaşkanımda ya yulge salgen. Farzandım deyip terbiye birgen, ata canım sağındım. Ana canım ben sağındım, dağdey ciğerlerim ben sağındım. Hazır. Bana şu onamı görüp cüdeyem kursam bu videomanı ilahım. Mana shunday baxtlarni ko'rib yuring ona, har doim kasal bo'lmang, dunyo turguncha turing. Har doim yaxshi kunlarda bosh bo'ling, duo qilib davralarni ochib yuring. Amin. Amin. Umringiz davom etsin, kina baland bo'lsin. Hayda shina qurbutin, top shina qurbutin. Bola chaqaynani o'zlarini ko'ringlar. Qoharoymin mutabaram iloyama 95 ga kiryaman, 95 yoshga. Abdug'opparam bu. Hama bolaları loyaman yaşarım ya, kitim bolalarım orkamda kotum. Hama en şok yani imiz mi nakipse noyumuz bu var. Man yaşımda toktan bir şekilde. Allah'u hakikaten. Anam kesel pandemay. Halı yaman ben diman ya da bulaman. Ey anam kesel ben diman, balam kesel ben diman. Halı yaman ben diman ya da bulaman. Gözlerimin nurusuz, siz kalbimin durusuz. Alam aram yıkırda, anasız meşgulsiz. Siz bor hayat boshqacha, bunda yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz, omad kular boshqacha.
başkaça. Ganimetim, amanetim, anecan. Ganimetim, ey amanetim, anecan. Ganimetim, amanetim, anecan. Ganimetim, amanetim, anecan. Aşna tapdım, velikin dost tapmadım. Lekin siz hay bırak göngül tapmadım. Şamanlar gel, savurdum gül sözlerini. Anasizle bir şirin söz tapmadım. Ganimetim, amanetim, anecan. Ganimetim, amanetim, anecan. Ganimetim, amanetim, anecan. Merhaba Atacan, tabirikler buyurun, dua kıpayas bitler. Yığılgen kün, karındaşlar yığılgen kün. Dünyanın en güzel ayalı bugün onam tuğulgen kün. Faizli hanedanımızga baraka yağılgen kün. Kelin dastur hanımızga bugün onam tuğulgen kün. Dil yayrasın kuvana, kutluğ künge tuyana. Bugün şadiyana tuğulgen kün mübarek. Bugün onamning tug'ilgan kuni, validamning tug'ilgan kuni. Bizlarni dunyoga keltirgan aziz mehribonimni tug'ilgan kuni. Oilamizning go'zal mezboni, o'g'li qizlarning oromi joni. Siz uchun sovg'a qilay dunyoni. Bugun onamning tug'ilgan kuni. Qarz akam. Jamoling sog'inib alam qayg'usida yondim ay o'zimni uxlata olmayman ey san kabi didor tabiyat roz ishvo qayda ya onam xizmatda adad bulayin hozir davralarda o'ynasin onam qani ulsin bilan o'tgan Duk alanda yok, sen ne güzel dünyada yok vay da vay. Duk alanda yok, sen ne güzel dünyada yok vay
bo'linglar, sog' bo'linglar. Har doim mana shu xonadonda yaxshi kishilar bo'lsin, qachon yomon kun bo'lmasin. Ana shu baxtli kunlarda ham kelamiz mana shu. Sabrlik. Keling, onam bu tayna oltin, oltin bo'lsin o'mon. Ona mana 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 mana